Jumladan Alloh taboraka va taolo taqdirimizni shu yerga bitdi. Alhamdulillah, shu yerda tug'ilganimizga shukr. Hoji imom rahmatlik olamdan o'tib ketdilar, bir qiziq gapni gapirib berdilar. Yevropada ancha yillar ishlab kelgan yigit kelamiz, Hoji imom rahmatlik o'tiribdilar, men bor, yana bir ikkita odamlar bor. Haligi zotlarning oldida Yevropani maqtab qoldi. Voy buni yo'llari dedi, tekis dedi Hoji buva dedi. Voy mashinalari nihoyatda tez yuradigan dedi. Shaharlar nihoyatda obod, ishlab chiqarilishlari bunaqa tijoratlar rosa gap. Hoji buva rahmatlik aytadilar. Bolam, o'sha yurtingda otasini uyda boqar ekanmi, qariyalar uyga borar ekanmi? Yo'q, Hoji buva shu otasi shunaqa katta bo'lganda qariyalar uyga bor. Oqpadarlarni gapirma deydi. Oqpadarlarni gapirma.